Baqiring. Aziz! Baqiring. Aziz! Ketmayapti, balandroq ayting. Aziz! Azizman deng. Azizman! Nimaga keldingiz bu yerga? Voy, nimaga chaqirdingiz mani? A, yetkazing-da shuni. Telefon olgani keldim. Yo'qoling, nima olgani kelgansiz? Voy, mani charchatib yubordingiz, opa, yarim soatdan beri rostdan aytyapman. Aziz, Aziz deb. Qarang, mana shu telefonimni sotmoqchiman. Ko'ringchi, qanchaga olasiz? Nima unaqa baqirtiraverasiz mani? Voy. Qanchaga olasiz? Dadilroq gapiring, tez-tez bo'ling. Hop, hop, hozir. 89 degan Sherbek batareyka. usta, kulasiz, o'zingiz qilib qoldingiz-ku. Qanaqa 900. 850? 900 bo'pti. Yo'q, 1200 berasiz. 900 beraman. 1200, 900 emas. 1150 bo'ldi. G'alati inson ekansiz вообще, sizga tushunib bo'lmayapti. Hop, oxirgi 920 narxni beraman. Boshlang, ko'p vaqtimni olmang, boshlang. Qancha 950. berasiz? Yo'q. 1100 bering. Ne, siz gapirishingiz kerak, men ham gapirishim kerak. Katta ustoz Shifu ishlatgan, ovoz gladiator, ovoz akusher ginekologi. Buni kimdir olsa, bilasizmi, bu tabarruk unga. Qancha Voy, voy, voy. energiya ketgan Man bunga, bilasizmi? sizdan olganimni Qancha bilsa- ovozlar yorilgan bu telefon orqali, qancha sherbeklar sher bo'lgan, nima deyapsiz? Sizdan olganimni, Kimdan telefon olyapsiz? sizdan olganimni klient bilsa, butun umr sota olmayman bu telefonni. Bilasizmi, buni mana shunday sharaf qilib yuradi, sharaf. Hop, 950 dollar Nechta beraman. Sherbeklar sher bo'lib ketgan bu telefonda kamerasiga olinib, Voy, bilasizmi? sizga gap yo'q lekin. Qarang, mayli, bitta ish qilamiz. Aha. Mana shu shamlarni o'chirib bersangiz, bo'pti, siz aytgan narxga beraman. Biz kino olmayapmiz bu yerda. Boshlang, ko'p menga kikillamang, tezroq bo'ling. Siz o'zingiz hamma ustidan kulib, Sherbek ustidan 70% odamlar ustidan kulgan, bitta shamni o'chira olmayapsiz-ku. Endi kuchaning, joningiz bormi? Kuchyapman-u. Pul ko'rsatish kerakmi sizga kuchanishingiz uchun? Ichingizdan yorilib. Yorilyapman. Yorib yuboring, nima deb shu qilasiz? Kuchaning. Yo'q, o'chira olmayapman. Ketdik, qattiqroq. Ey Xudo, olasiz endi ovozingiz bilan o'chira olmadingiz, nafasingiz bilan o'chira olmadingiz, to'g'rimi? Endi bu shamlar baribir o'chishi kerak. Charchab ketdim, to'g'risi. Sizni o'zi Instagramda ko'rib taklif qildim, chaqirdim. Meni ovora qilmang, sarson qilmang, men yuramanmi? Bo'ldi, xo'p, tushundim. Hamma men Sherbek, Sherbek deb Bo'ldi, kuladi. 1000 dollar beraman. Bo'ldi, tamom. Bo'ldi, Baraka. 1000 dollar. Men sizga qarang, naqdga ham, variantga ham telefonlarni qilib beraveraman. 17 ham bormi? 17 ham bor. Yangi yilga Anaqa rangidan. Qarang, yangi yilga yaqinlarimga ham bemalol olsam bo'ladimi? 100% men sizga qilib beraman. Kelishtirasizmi? Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi, 1000 dollarga baraka, ichidagi narsalarni o'chirib